juda ham og'irlashyapti. Yashagani даже qarayotgan xotin qarayotgan xotin даже ап кет деп туриб уйдан чиқариб орибди. Barcha barchaga assalomu alaykum. Yana sizlar bilan har doimgidek CP Donator o'z do'stlar. Xo'p do'stlar, bugun endi ishtiman o'rgatmayman. Endi bu men sizlarga bitta video chiqarmoqchi edim. O'sha videoga buni aytib o'tmoqchiman do'stlar. Endi ja men gapga usta basman, ja qo'yilatib yubormayman. Xo'p do'stlar, endi hammalaring tanisalaring kerak. Senatorda PUBG o'ynagan akamiz. O'sha akamiz bitta insonga yordam beryaptilar. O'zimizni O'zbekistonli bolaga. O'shanga bizga ham yordamimiz kerak bo'lyapti, do'stlar. U akamiz o'sha tepadan yiqilib tushgan ekanlarmi, bilmayman. Endi menga aqli qorong'u, kam narsani bilaman. O'shaning uchun do'stlar, o'sha osman videoni qo'yib o'taman. Senator akamiz gapirib o'tganlar videoda, u bolani ham ko'rsatib o'tishgan. O'sha miyani tarafi kir ketib qolgan, unga katta pul so'rashgan operatsiyasiga. O'shanga operatsiyani yarim puli yig'ilib qoldi. O'shanga do'stlar iltimos qilardim. CP oluvchilar va meni hurmat qiluvchilar, men hammalaringdan iltimos qilardim. Shu bolaga qo'ldan kelgancha yordam beraylik do'stlar, iltimos sizlardan. Mana xudo xohlasa pul menga ham tushishi bilan, xudo xohlasa men ham qo'limdan kelgancha pul o'tkazib berishga harakat qilaman do'stlar. Shu sizlardan iltimos qilardim. Hashim iltimos do'stlar. O'sha bolaga yordam beraylik. Shu roza oyida savob ishlar qilaylik do'stlar, iltimos. O'shanga men hozir video qo'yib beraman. Videoda ko'ringlar va o'zlaringiz xulosa qilinglar do'stlar. Iltimos sizlardan, lekin o'sha odamga yordam beraylik. Isbotlaylik do'stlar. O'zbekiston hech qanaqa pandashka qilinmaydi bir-birini deyishgan, lekin biz shunaqa paytda bilinmasak qachon bilamiz do'stlar. O'shanga do'stlar, davay pandashka qilaylik, xudo xohlasa operatsiyani pulini yig'aylik, o'sha bolaga yordam beraylik do'stlar. Xo'p, men hozir sizlarga videoni qo'yib beraman, keyin videodan keyin fikrimni aytib o'taman yana bir marta. Xana bo'lmasa ketdik. Hammaga assalomu alaykum va barcha musulmon ahlini roza ayyomi bilan muborak etaman. Roza tutayotgan insonlarda hammalarni rozalar qabul bo'lishini Xudodan so'rayman. Va akalar, sizlarga bir video qilishga qaror qildim. Shu Chirzot akamizga mana video qilib pashti bir oydan beri zubor qilyapmiz, xayriya stream qilyapmiz. Ну как бы unchalik to'liq bo'lmayapti to'g'risi bir oydan beri. Harakat qilayotganlar, tashlaganlarga dushi rahmatim aytaman, tashlashyapti, gap yo'q. Lekin yo'da akamizni ahvoli juda ham og'irlashyapti. Yashagani даже qarayotgan xotin qarayotgan xotin даже ап кет деп туриб уйдан чиқариб орибди. Ҳозир ўша Хожакбар акамиз маҳалласидаги акамиз соғ бўлсин, инсонлар борлигига шукр. Молодец. Акамиз ноилочликдан ўзини ишлаётган жойига ўбориб, ўша ерда ҳозир қараётдика, мен шу 4 сумкаша беряпман, энди шу дори-пору унуси бунисига. Ну, лекин самое главное операцияга пул йиғилмаяпти, тўғриси окалар. Va hammalarni xabaringlar bor, tez kunda 100 mingta bo'lamiz. Allohga shukr, do'stlar, shunchalik paddasha qildinglar, shu darajaga yetdik. Men hozir o'ylanib qoldim, shu mening kanalimni YouTube, Instagram, TikTok to'g'ri birgalikda o'sha operatsiyani puliga olaman deyotgan inson bor. Bu deganim sizlarni sotyapman yoki boshqa narsa degan emas, prosta akani ahvolini ko'rib men to'g'risi chidolmayapman. Kundan kunga og'irlashyapti.
iyi men söz verip oygan men aka yordam beraman deb. Oşan üçün mənim vicdanım qiynal yaptı. Yesli çoğu YouTube'dan ketti kalışım. Yoki kanalımı satı varsam. Mənim doğru üçün əslə deyəm bittəmən. Əslə xəmələ. Hurmatda sizlar. O'zingizlar ko'ringlar videoda, hozir qo'yib beraman. Gelar, mana Sherzod bedi. İş joyim yap geldim. Joylarni chiroyli qilib, matraslar oldim. Yopinchalar olib. Hikmatilla ülkemizge birinci oranda ülkemizge rahmet bana lütfüz bir oldu borup ap geldim bitti doğrusunu özü ben akeler 765 rubl bana resit uzat beydi bitti doğrusu ge doğrusu kulum yetti yani bitti buna doğrusu boru diken bu doğrusu ge doğrusu pulum yetmedi o zaman borarken 3-4 gün yetip duradı bir açıdan soradım benim o doğrusu yiyen diken gelir şu doğrusunu bana şimdi hazır bana oldu bana Allah bu doğrusunu işte bana doğrusunu ben hazır bana o gen doğrusunu 765 rubli doğrusunu iki mahalle çadı itti bende keçip etti itti bende keçip etti. Endi mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, Sherzod bedi mana. Shu bola muhtojda mana. O'z shapkasini men ko'rsataman. Mana kallasini. Mana. Haqiqiy ihsonga, zakotga muhtoj bola bu bola. Sizlardan iltimos qilib qolardim shu bolaning operatsiyasiga yordam qilib. Yordam ko'rsanglar yaxshi bo'lardi mana. Hozir ovqatlantirdim, choyini berdim. Telefonda kino qo'yib berdim. Anchamuncha tili qatib qolgan, gapira olmaydi, eslolmayapti. Shunga o'zbekcha kino qo'yib berdim. Shu kinoni ko'rib, sal tili kesin deb maqib qo'ydim. Yotibdi mana ko'lar. Akalar mana, ko'ringlar, ukalar, opalar, singillar. Shu bola mana musofirda sarson bo'lib, endi qop ketmasin, shu operatsiyasini qildirib jo'nataylik. Sizlardan iltimos qilib qolardim. Kelaman kech-kech o'tirdim. Sherzod bedi sekin kuxnaga olib chiqdim istolga o'zim. Boshini ko'ryapsizlarmi qancha chuqur holatga kirib ketgan akalar. Oldingi videolari bilan hozirgi videosiga qarang akalar, mana ishonmasanglar. Jon akalar. Voy hammalardan Alloh rozi bo'lsin, jon akalar, mana ko'ryapsizlarmi mana. Ushbu holati juda yomon. Dorisini olib keldim, dorisini ichirdim. Akalar oldingi holatidan bu hozirgi holati uji yomon chuqurlashib ketgan. Ve akalar shuni ko'rib turib, shu patpiska degan joydimda patpiska shunday bosib qo'ysiz, siz dunyo yo'qotasizmi akalar? Dunyo yo'qotmaysiz-ku. Shu bitta patpiska bosib qo'ysiz, shu Sherzod bega yordam uchun. Shu yordam bo'ladi shu bitta bosgan patpiska akalar. Shu bitta patpiska bossiz, bitta videosi ikkita bo'ladi jon akalar. Nimaga tushunmaysizlar, men hayronman. İltimos akalar, men bor uzr sizlarni bir do'q qilyapti demanglar akalar. Prosta bir rahim qilinglar, bir mo'min musulmon odamlarmiz u, bir haligi nima deydi bir tushunadigan odamlarmiz u mana jon akalar mana. Umuman chuqurlashib ketgan holati juda og'ir. Chuqurlashib ketgan, chuqur, chuqur, o'ta chuqur bo'lib ketibdi akalar. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Roza kunlarda qilayotgan ehsoninglarda akalar Alloh ajrini bundan ham ko'p qilib bersin. Menga ham bu bola yetiyot begona, meni jigarim emas. Jon akalar, prosta mahalladoshim. Musofirchilikda shu bolani Alloh saqlasin. O'ligini jo'natmaylik akalar. Shu gapni ham majbur bo'layapman gapirishga.
Şu bolanın operasyonunu kaldırıyorduk. 800 bin rubleye. Uzilla ko'rdinglar akalar videoda. Ahvolni ko'ryapsizlar akamizdan ahvoli og'ir. U yoqda onasini ko'rib prosta rahmim kelyapti, shu yig'layapti, qon yig'layapti. Chunki bola ham sharoiti zo'rligidan yoki oyligidan yoki boshqa narsadan bormaganda bu musofir yurtga o'zi yakka. Akamizdan yillari 94 yil uylanmagan bola ekan, shu ishlagani kelib endi baxtsiz hodisa tufayli shu yiqilib tushib endi shunaqa holat bo'lgan ekan. Endi buni ham bir xudoni bergan bir sinovi, lekin ulug' ayyom roza kunlarida shu akamizga shu puli bor, sharoiti bor insonlar bo'lsa akamizga yordam qilib, oz-ozdan yig'ilib, shu pulni qilib bersak akalar, Alloh roziligi uchun, Alloh roziligi uchun akalar, nargi dunyoligimiz uchun katta savob bo'ladi. To'g'ri yordam qilishyapti, rahmat yordam qilayotgan insonlarga mingdan ming. Lekin akalar bu bilan o'zgarish cho'ta sezilmayapti, to'g'ri ahvol og'irlashyapti. Shuning uchun esli cho kanalimni sotib YouTube'dan ketib qolsam esli cho. Mani to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Bu hammalarni hurmat qilaman, shu kamizaga yordam qilmasam man to'g'risi vijdonim qiynaladi. Agar xudo ko'rsatmasa o'lib netib qoladigan bo'lsa, astag'firulloh, astag'firulloh. Men o'zim kechira olmay qolaman. Если что, agar aliyam kechmas, agar yordam qilamiz desanglar, o'kala opisaniyaga karta raqamlar hammasini qoldiraman. Shu video tepasiga ham qo'yib qo'yaman karta raqamlarini o'sha tepaga. Akalar kimda sharoit bo'lsa yordam qila olsa shu akamizga yordam qilaylik Alloh roziligi uchun. Akamizdan qaytmasa Allohdan qaytadi inshaalloh. Zakot beraman deb yurgan insonlar bo'lsa mana zakot akalar, mana savob akalar. Ahvolni ko'ryapsizlar, stroyka qilayotgan uyda yotibdi hozir, ahvolni qaranglar. Uyda ham masalan stroyka qilayotgan o'zi ish joyiga olib kelib akamiz qarayapti. Boriga shukur, yaxshi ham o'sha aka bor ekan, bo'lmasa bilmayman. Ota-onasi yo'qda, o'zi ham jab boy oiladan emas ekan, ota-onasi ham yo'qda, juda ham siqilib onasi ichetini yeb bo'ldi. Esicha yordam qilaman deganlar bo'lsa akalar, opisaniyaga tushsanglar karta raqamlari bor yoki ekrandagi karta raqamlarga bemalol tashlashinglar mumkin. Hammalarga rahmat, men shu gapni aytmoqchi edim. Hammalarga hurmat. Men sotib netib o'lib yo'g'ib qoladigan bo'lsam, shu mani to'g'ri tushunasizlar, shu hammalarga hurmat. Ha, yana puldan yordam qila olmaydigan akalar bo'lsa yoki kichkina bolalar bo'lsa, shu sharoiti yo'q, roza tutayotgan insonlar bo'lsa, rozalar duo qilib qo'ylar akamiz sog'lig'i uchun. Agar rostdan ham meni hurmat qilsanglar, yordam qilmoqchi bo'lsanglar, shu videoni barchaga tarqatinglar. Va kelgancha tarqatinglar, like bossanglar, qo'linglardan kelgancha telefondan like bossanglar. Bu video rekomendatsiyaga chiqib, xudo xohlasa shu pul yig'iladi yoki yig'ilmagan xonasiga shu ishni qilamiz akalar. Yordam qilaylik Alloh yo'lida akalar. Dunyoligimiz. Akamiz hali yosh, hali uylanmagan, samiqlarni chimildoq ko'rmagan inson. Bu holatda agar shu operatsiyani qilsa akamiz ko'rmagandek bo'lib ketar ekan umuman. Umuman bunaqa narsalar ko'rmagandek bu holatda hisoblasa bo'lar ekan. Akamiz hozir xotirasini umuman eslay olmaydi. Gapira olmaydi. Nima qilayotganini bilmaydik. Sizlar endi tushuninglar. Xo'p do'stlar, o'zlaring videoda ko'rgan masalaning kerakman, to'g'risini aytsam. Endi do'stlar, uzr so'rayman. Videoda uzilish bo'lib qoldi. Men to'g'risini aytsam, o'zim ham shok holatidaman. O'zlaringni o'ylab ko'ringlar, yo onani ya otani uni yo'qib ko'ringlar, qanaqa shok holatida bo'lib qolasizlar. Akamiz hali uylanmagan ekanlar, o'zlaring videoda ko'rgan masalaning kerak. Oxirgacha o'kizib yubormasdan. Nima qilishga ham hayronsan, endi biz sababchimiz
shu yordam beramiz xolos. Endi qo'limizdan boshqa narsa hech nima kelmaydi. O'shanga do'stlar, hamma 100 mingmi, 50 mingmi, hech pul bo'lsa ham shu kartalarni ustiga yozib qoldirib o'tirilgan yoki bemalol men bilan ham gaplashib, bemalol muloqot qilsalaring bo'ladi. Qo'limdan kelgancha men ham qanday qilib hali bir o'tkizganimiz yo'q. O'tkizishni topsa uni ham video qilib chiqaraman. Qanaqa nimalardan o'tkizsalaring bo'lishini. Xudo xohlasa, inshaalloh shu akaga qo'limizdan kelgancha yordam beramiz do'stlar. İltimos qilardim do'stlar, shu akaga yordam beraylik. Xudo xohlasa, shu dushanbagacha vaqtimiz bor do'stlar. Bugun 5 bo'lsa düşenmeni kör olsun. Düşenme rosa 10 bölerken rosa yani 5 gün vaktimiz var. İltimas kanalından şu an keke yardım bir uğraşlarını. Hani bir CP 10 metreler. Ben o bir miyim şunu ben ayıta otamen. Eğer ben gibi pultaşıp سیپی ها برین دیگم بسلر یعنی که ویدیو دو کور مگم بسلر این ویدیو دو تشیمن خمه درنگی برما بر ایلتماس دوستلر شوی که گیر خنده یاردن بیر واریلر ایلتماس کلردن دیگم مالی دوستلر سخ سالمات بولی بیرویلر سینات را که مزه ویدیو لان کریلر هر بر ویدیو لرده شوی که نه خلا خوال لرنه چکار بود یبدیلر دوستلر واکی گیم کتاکن رحمت اتانالر گیم کتاکن رحمت ایلان Akaxon bunaqa ishlaringiz to'xtatmang. Xudo xohlasa biz paddesh ketamiz O'zbekiston. Xudo xohlasa aka yordam beramiz qo'ldan kelgancha. Qancha mablag' tushsa Xudo xohlasa yordam beraman o'zim ham aka. Mayli, hammalaringiz sog'-salomat bo'lib yuringlar do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek CP donator o'zi bo'ldi. Mayli, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.